oramizda bordir ota onani qahshatib o'tqizib yuborganlar ham norozi qilib o'tqazib yuborganlar ham bordir bugun endi boladan qaytyapti qaytganda ham o'n barobar qaytyapti yuz barobar qaytyaptida yana bizlarga shikoyat qilganda qori aka qaysi xatoyim uchun deyapti qaysi gunohim uchun deyapti man allohdan bunaqa farzand so'ramagdimku deyapti hayotingda ham xuddi shundoq deyapti agar ota onangga bir yomonlik qilgan bo'lsang dilini cho'ktirgan bo'lsang xafa qilgan bo'lsang o'sha yomonligingni san bir marta qilgansan lekin o'sha hayotingda farzandlaringdan aks sado bo'lib qayta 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 kelaver oxiriga eng qo'poli aytganda ona suting og'zingga kelgungacha san tovbaga tayantiradi bu qilgan ishing deyapti haligi kuni bir yigit dardini aytyapti uchta o'g'li besh olti marta urib elliklarga yetib qolgan yigit bolalarim mani uryapti ayolim <laughs> nari yoqda qarab turibdi men aytamanki hey xudo urgan bolalaringni sanga kelajagi muhim bo'lsa kelajakda baxtli bo'lishligini xohlasang san bolangni qo'lini qayirmaysanmi bolam mayli bu muammo otang bilan man o'rtamdagi bu janjal sanlarga taalluqli joy yo'q san ertaga odam bo'lay desang san nimaga otangni uryapsan bu otangku deb ona bolasini qaytarmaydimi qo'lini qayirmaydimi boshini choynak bilan urib yorib tashamaydimi bu mani erim bo'lsa mani mayli ursa haqqi bor so'ksa haqqi bor lekin san nima uchun otangni uryapsan sanga kim, kim huquq berdi nima haqqing bor demaydimi boshini yorib tashlamaydimi farzandi ertaga nima bo'lmoqchisan otangni urib kim degan odam bo'lmoqchisan demaydimi agar bolasini kelajagi nima bo'ldi endi bu bolalar xudo urdi bu bolalar kelajak avlodini izdan chiqardi bu bolalar kelajakda bularni avlodidan birorta bir ilmli qori olim musulmonlarga xizmat qiladigan zakot beradigan boy chiqmaydi agar ertaga oxiratingizni o'ylasangiz keksalik yoshizni <laughs> kelajak hayotingizni <laughs> o'ylasangiz bugun majbursiz shariat ko'rsatmasiga muvofiq otani hurmat qilishlikka rasulullohni tavsiyalariga muvofiq onani hurmat qilish majbursiz odamni odamga yaxshi yomoni bo'lishi mumkin man bu odam yomon <laughs> bu odam yaxshi deyishi mumkin lekin ota onani farzandga yomoni bo'lmaydi shuni bilib olinglar ikki dunyoyimizni xazinasi shularni duosida birodarlar bulardan o'tib duo qilib beradigan inson yo'q birodar topingchi qani o'rinbosari yo'q zotlar bular qani otasi o'tganlar bor oramizda onasi o'tganlar bor tog'ayngizni amakingizni xolangizni ammangizni o'tqizib qo'yingchi o'rinlariga nechi kun o'tiradi nechi kun turadi uyizda o'tirolmaydi bu o'rinbosari yo'q zotlar bular o'sha şey, sakson yoshdagi otalarimizni qo'llari ellik yil avval tog'ni ursa tolqon qiladigan kuvolda edi bugunchi qo'llaridagi piyalani ucholmayapti qaltirab o'sha piyolani tushirib yuboryapti kerak bo'lsa ovqatni to'kib yuoryapti shu qo'lni shu ahvolga solgan bizlar emasmi mana telefoninglarga qaranglar ota onasi borlar baxtli odamsizlarda bugun telefoninglarni kontaktida otajonim yoki dadajonim onajonim yoki volidam degan kontakt bor kerak bo'lsa qilasizlar vaqti kelsa ular qilishadi lekin shundoq bir kun borki oldimizga o'sha dadajonim degan kontakt hayotda endi telefonimizda zvonak chalmaydi yangramaydi bizar qilamiz desak ham u telefonni endi ko'taradigan zot yo'q birodarlar